Juda tez Trenddan tushmaydigan fasadni plitkadan bosar. Hozirda mana shu internetda ko'rib borayotgan fasadni plitamiz, o'z plita mana o'zimizda Tojikistonda, vatanimizda betonning ichiga kiriladi, shuning mustahkam ushlab turish uchun bu chiqib ketmaydi. Mana shu uyga mana shu aynalarimiz uribdi. Aynan men sizga savolni konkretni beraman-da. Mana shunda uribsiz, shu oldiga ketdi. Qancha kvadrat bo'ldi va necha so'm pul bo'ldi? Shunisi qiziqda. Xo'p, yana bitta pluslari, buni liboy xil dualdan bo'ladimi, simblok, penoblokdan agar reyka bilan to'qib ursangiz, bu toshni qatirganingizdan keyin dual bilan toshning o'rtasida vozdux bo'ladi, havo ochiq bo'ladi, sirkulyatsiya bo'ladi. Bunalarda 2 mm havo kiradigan joylar bo'ladi. Shu yerdan havo kirgandan keyin qishda sovuqni ichkariga o'tkazmaydi. mana shunaqa fasadli plitkalarni zagasliklar juda tez Trenddan tushmaydigan fasadni plitkadan bosar olish kerak. Fasadli plitada uzoq kutilgan yangilik. Bugun sizlar bilan sifatli fasadli plitkalar haqida gaplashamiz. Endi suv ham remont ham shart emas. Fasadga yangilikni biri, ya'ni fasadli plitkalar. Assalomu alaykum. Hozirda mana shu internetda ko'rib borayotgan fasadni plitamiz O'zbekistonda katta blogerlar tomonidan ham, mayda blogerlar tomonidan ham juda yaxshi yetkazib berildi va nihoyat mana shu O'zbekistonda populyarni bo'lgan fasadni plita mana o'zimizda Tojikistonda, vatanimizda. Keling, ana o'zingiz tushuntirib bering. Mana shu inson mana shu narsalarda quyib boryapti. Manzilga kelgan bo'lsak, manzil Nohiya Xurosonda, rayonni ichida yana batafsil ma'lumotni o'sha ekranlaringizda ko'rib turgan raqamlardan olasizlar. Biz hozir video davomida sizlarga mana shuni sifati, narxi qancha, qanday qilib qo'ndirilgan hammasini tushuntirib berishga harakat qilamiz. Faqat oxirigacha ko'rsangizlar bo'ldi. Ayni biz obunachilardan bir qisqacha so'rashman. Assalomu alaykum. Guliston TV'ning obunachilari. Ana endi sizga savol beraman, aynan qarang. Bu qancha vaqtdan beri boshladingizlar bu ishlaringizni? Где-то 2 oy bo'ldi. 2 oy boshladik. Inshaalloh buni sotuvga boshlaganmiz. Даже uylarda ham bitkizgan joylarimiz bo'lgan. Bitkizgan uylar bor, ha? Bitkizgan uylar. Buni ham sizlarga ko'rsatamiz video davomida. Jahon o'rtasida ko'rsatamiz. Ana endi aynan buni har xil turi bor ekan. Taxminan necha xildan algisi bor? Buning taxminan hozir bizdagisi bir 6-7 xilda turi bor, lekin 10-20 namud buning ranglari, turli xil shakllari bor. Kim qaysi kelinki qanaqa ranglardan kerak bo'lsa, biz xohlagan o'zining rangini qilib beramiz. Masalan, mana bu O'zbekistonskiy nom bilan skolti deyiladi, ya'ni tipa dipikamining shaklini beradi. Mana bunisi esa ablisovka ko'rinishining 100% o'zi ablisovka varianti. Mana bunisi esa ablisovka variantining lazerli shaklisi. Mana bu yerda esa ana paltarashka deydi, ya'ni ablisovka variantining bittasi katta, bittasi qisqa. Как будто bu teksturda bu naraq qilib turgan. Tipa ana shunaqa. Bitta terganda ekanda. Xuddi shunday. Bilchi? Bulari nima sokinli variantlari, bularni ham xohlagan rangda, xohlagan shaklda, boshqa turlari ham bor. Sizlarga WhatsAppga murojaat qilsa, boshqa shakldagilar ham va kartinkani tayyorlaysizlar. Bizga shundan shuncha kerak desa bas, ha? Mana bizga WhatsAppdan murojaat qilsa, biz ularga turli xil suratlar tayyorlab beramiz. Qaysi birini intixob qilsa. Ana endi qarang-da, kamera sal yaqinroq keling, mana qarang. Buni qistiradiganlarni ichida quyib berasizlar ekan, ha? Bu tunikasi betonning ichiga kiriladi, shuning mustahkam ushlab turish uchun bu chiqib ketmaydi hech qachon. Bu ichiga quyilgan. Hammasi bular ham, ha? Hammasi bular samarasiga olinadi. Lekin xiylig'ana og'ir ekan, buni qarang-da. Chetib ko'ramiz. Bu shu turishida 2-2,5 kilo. 2-2,5 tosh ekanda, bunday qilganda. Beton 100% sastav. Mana bunovlari ham qarangizlar, men chertib ko'rsataman. Har ikki tomoni ham bunday tosh, mustahkam. Bunga inshaalloh ana plus 15 yil garantiyasi bor. O'zining sifatini, o'zining rangini yo'qotmaydi. Suvga ketmaydi, qishda ham, tabistonda ham mana shu ko'rinishda. O'zi bir tosh bo'lsa, toshda bunday qanda bunday betidagi rang emas. Bu o'zi xomashyo shunday, ha? Kraska emas, bu pigment deyiladi. Buni rastvorning ichiga aralashtirib quyiladi. Bu prosta tak betga sepilib yoki valik bilan ishlab qo'yilgan yo'q. Bu rastvorning ichiga qo'shilib. Ana endi aynan shu uyga boraylik. Uyga ko'tarilgan qolgan ma'lumotlarni shunday tushuntirishga harakat qilamiz. Endi videomiz ham ko'p cho'zilib ketmasin. Mana shu uyga shu aynalarimiz uribdi. Aynan men sizga savolni konkretni beraman-da. Mana shunda uribsiz, shu oldiga ketdi. Qancha kvadrat bo'ldi va necha so'm pul bo'ldi? Shunisi qiziqda. Xo'p, bu yerga
50 kvadrat tash urganmiz, 4000 so'm bo'lgan. 4000 so'm. 50 kvadrat, 4000 so'm. Buni 50 kvadrat bo'lgan. dualning ustiga panjaga nechta tur kerak emas. Shuni o'rtalasa bo'ladi aka. Hech narsa kerak emas, faqat dual bo'lsa bo'ladi. Karkazni to'qib, bemalol shuni qatirsangiz, Bir o'ylab ko'rsang, shikaturkaga pul, panjakashga pul, ustalar ham ko'payadi-da. 2.15 bir 30 ekanda. Bu naborat bunaqanda vid beradi-da. Qarang-da, mana endi keng. Neri o'zi ugulga bir narsa qilsa kerak a? ugulga tunikafon bo'ladi, korishnoviy eshikning ramkasidan xohlagan rangida tunikafon как обналичка qilib ugullarga va mana bu yerda atkoslar bo'ladi. Atkoslarga как обналичка qilib tunikafon uriladi. Bu yanada uyga vid beradi. Buning yana bitta pluslari, buni liboy xil dualdan bo'ladimi, simblok, penablokdan agar reyka bilan to'qib ursangiz, bu toshni qatirganingizdan keyin dual bilan toshning o'rtasida vozdux bo'ladi, havo ochiq bo'ladi, sirkulyatsiya bo'ladi. Mana bu yerda 2 mm havo kiradigan joylar bo'ladi. Shu yerdan havo kirgandan keyin qishda sovuqni ichkariga o'tkazmaydi, tavstonda esa issiqni ichkariga o'tkazmaydi. Shu yerdan qayta beradi. Sirkulyatsiya shu havo o'zini aylantirib beradi. Havo issiqning ham, sovuqning ham ta'siri shu yerda qolaveradi. Buning yana bitta pluslari, masalan, uyni ko'tardingiz, buni karkazni to'qizirakadan tashni qatirasiz, bu uyga umuman og'irligi tushmaydi. Bu o'zi qaranglar, birinchidan o'zini bo'lni o'zi ko'taradi, dual yoki finament ko'tarmaydi. Bu tash o'zini bu og'irligi uchun tushib qoladi degan xavf yo'q. Yo'q, unaqa bo'lmaydi. Bu o'zini o'zi ko'taradi. O'zini o'zi ko'taradi. Unga umuman og'irlik kimdir aytadi, men uyga bir muncha tash bo'lsa og'ir bo'lib ketadi. Yo'q, bu faqat o'zini o'zi qancha bo'lsa ko'tarib ketaveradi. 15 yil shu turishda turadi. 15 yil plus 15 yil sho'lana shu turishda turaveradi. Bu yerda jovun ko'p javoda, masalan, suvga chidami qanday? Bu tarkibi 100% beton bo'lgandan keyin suvda ham, issiqda ham, quyoshda ham hammasini o'ziga olib beradi. Rangi ag'ib tushib ketadi yoki qart esa suv tushsa rangi ag'ib ketadi degan gap yo'q. Suv shunday turadi. Xalasangiz hozir shunga bir suv sevib ko'ramiz. Umuman rangi вообще bunaqa mayli, suv bo'lsa olib kelib berasizlar. Suv sevamiz. Ko'rasiz, agar buni yaqinida urganmiz, hali bitkazganimiz yo'q. Faqat chang ag'ib tushishi mumkin, lekin rangi ag'ib tushmaydi. Seving qani. Ko'rgazganda qo'lingiz bilan ishlasangiz ham, Qo'l toza, chang bor. tozaligicha qarayapti. Mana tozaligicha qarayapti. Qo'lni qaranglar, yaxshilab qarang. Qo'l toza-ya, mana. Joyida turibdi. Ana endi videomizda asosiy qismiga yetib keldik. Bular narxi qanchadan boshlanib qanchagacha? Xo'p, ayni bularning narxlari 60 so'mdan 85 so'mgacha. Buning narxi kачествосiga ta'sir qilmaydi, faqat расходi ko'p bo'lganligiga ta'sir qiladi. Misol 60 so'mga nekачествоni, 85 so'mga качественный degan gap yo'q. Faqat qaysining расходi ko'payadi, shunga qarab narxi ham ko'paygan. Narximiz bizda 60 so'mdan 1 kvadrat metri 85 so'mgacha. 85 so'mgacha. Demak, shu Xo'roson rayonidan kelib olib ketaveradi bemalol. Bemalol olib ketaveradi. Bunday o'ylab ko'rsang, shu yerga 4000 so'mlik material ketgan, ha? Shu 50 kvadratga hozir 4000 so'mlik tash urib berganmiz. Rasxol 4000 so'm. Bunday qanday aynalar ish bitta deb bityapti-da. Bitta usta hammasini shunday qilib qo'yapti, to'g'rimi? Shunday. Biz agar shikaturkani, panjakashni bularni har ustalarni qo'ysak, shunga borib qoladi ekanda. Bu bunday qanda buni tanlasang, bu ham ish tez bitadi. Ham daqanda yebro remont-da bu. Xullas, aynalar yana batafsil tushunmagan joylaringiz bo'lsa, mana shu ekranda raqamlarga murojaat qilasizlar, sizlarga tushuntiradi, WhatsAppdan kerakli ma'lumotlarni yana jo'natadi. Nima deymiz? Mana shu narsani olib chiqdik. Sizlardan iltimosimiz shuki, mana shu videoni tarqatib qo'yinglar. Kimdir uyiga mana shu narsadan foydalansa, shu odam ham xursand, biz ham xursandmiz, reklamamiz shunga ish berganligidan. Biz ishimiz o'zimda qanday albatta reklama bo'lib qolyapti. Reklama bu odamlarga kerak narsa-da. Hozir shuni ko'radi odamlar, ko'pchiliklar zakaz beradi, qarab jirib bizga ham kommentariyada rahmat deb qo'yadi ba'zi birlarda. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sizlarga kerak bo'lsa, kimgadir kerak bo'ladi, like bosib tarqatib qo'yinglar.